vijdon farosat qidirayotgan bo'lsangiz, tarvuzni asmir qilamiz. Atayin kesmadim. Nimaga desangiz, yoshligimizda shunaqa qoshuv bilan yerdik. Menga yemaganman, farosat qani, vijdon qani, unaqa gaplarni yozmang. Meni blogimda vijdon farosat qidirayotgan bo'lsangiz, qaytadan ota-onangiz oldiga borib tarbiyalaning. O'shanda farosatni ham, vijdonni ham topasiz. Amanda bo'lsa faqatgina yaxshi kayfiyat va asmir videolar bor. Tak что, olg'a. Qandalayni kesdim, lekin hidi bor-u, prям. Yo'q, unaqa jashirin emas. Bodringni sal shirin varianti ekan. Bitta aqlli yugurib keladi. Chiroyli esa bo'lmaydimi? Bo'lmaydi. Men yo maza qilib yeyishim kerak, yo chiroyli yeyishim kerak. Tarvuzni kesmadim, keskim kelmadi. O'tgan safargi videoyimda tarvuzni o'yib yemagan bo'lsangiz, oho, hali menga aql o'rgatishingizga hali ancha bor ekan. Voy. Voy, mazam. Suvini qarang. Muzdekgina hali dinaydan ketadi-yu. Siz ham yoshligingizda shunaqa tarvuz yeganmisiz? Yegan bo'lsangiz yozib keting. Kommentariyada menga aql o'rgatishga shoshilmang. Sizni aqlingizga muhtojmanmi yo'qmi oldin so'rang. Menga sizni aqlingiz kerak emas. Sog' bo'ling.